ramazon shunday oyki buni har bir kuni har bir tuni kunini tunini har bir soat soniyasi g'aniiyat bo'lgan bir oy o'tadi ketadi qayti buni keyingi yilga kim yetadi ollohni o'zi biladi lekin bu oyni bir kunini ham orqaga qaytarib bo'lmaydi shuning uchun shunaqangi ahamiyatli oy ekanki har bir ishni puxtalab rejalab oling bu oydan oldin ya'ni hammasi ollohni rahmati yog'iladi deyamiz o'sha rahmatni to'liq qamrab olishga o'sha ollohni yog'iladigan rahmatidan marhamatidan ko'proq bahra bahabahra olishga tayyorlanib olishimiz kerak ollohni rahmati yog'ilaveradi lekin hamma har xil nasiba bilan chiqadi kimnidir <laughs> qopi to'la chiqadi kimnikidir <laughs> yarim kimniki qandoq kelgan bo'lsa shundoq chiqib ketadi chunki u rahmatni qabul qilib olishga tayyor bo'lish kerak bir dunyoviy ish qiladigan bo'lsak bir uyda tadbir qiladigan bo'lsak mehmon kutadigan bo'lsak kelinglar deb turib pala partish chaqirilmaydi soat nechiga qilsam ekan keladigan insonlarga qaysi vaqt qulay ekan qaysi xonaga joy qilganim yaxshi xon xontaxtaga o'tkazaymi stol o'tkazaymi nechta odam keladi ob havo qanaqa bitta uyimizni bir uy odamni kutib kuzatib yuborish uchun bir hafta oldin bosh qotirishni boshlaymiz bir soatlik narsaga reja tuzamiz bitta ovqat qilaylikin ikkita ovqat qilaylikin hamma narsani hisobga olamiz bu bir soatlik o'tadigan ketadigan narsa pala partish bo'lsa ham rejalamasak ham baribir o'tadi ketadi lekin o'shani yaxshi o'tkazish uchun insonlarga bir noqulay noqulaylik tug'dirmaslik uchun qancha reja qilamiz yozamiz o'chiramiz bu bo'lmaydi deymiz to rejamiz <coughs> puxta <coughs> bo'lmaguncha <coughs> ramazon <coughs> oyichi <coughs> qandoq deydi musulmon odam ramazon oyiga qandoq shu paytgacha o'n bir oy o'tkazgan bo'lsak xuddi o'sha hayot tarzi bilan kirib ketsak biza ramazondan foydalan olmay qolamiz ramazonni kunduzida nima qilaman mana bu ishlarimni sal kamaytiraman kunduzi ko'proq tilovat qur'on qilaman yo kitob o'qiyman kechani agar shu reja bilan barnaaj reja bilan keriladigan bo'lsa rejali ishda tartibli ishda baraka bo'ladi inson ko'proq ibodatga muvaffaq bo'ladi ko'proq savoboladi bir ishlab bir uxlab bir nima qiladigan bo'lsa ramazonni ko'p yaxshiliklaridan inson bebahra bo'lib qoladi